Kim odamlarni rozi qilaman deb Allohni norizo qiladigan bo'lsa, Alloh g'azabiga qoladi. Ammo odamlar norozi bo'lsa ham Alloh roziligini o'ylagan kishidan Alloh ham rozi bo'ladi, shu odamlarni ham rozi qilib qo'yadi. Alloh shunaqa zot. Muhabbat Alloh azza va jalla ato etgan bu ne'mat bu. Alloh bersa, bir-biriga muhabbatli bo'ladi. Endi bu ne'matni gunoh ma'siyatlar bilan ketkizib qo'ymaslik kerak. Gunoh ma'siyat ne'matni ketkizish, ne'matni zavoliga sabab bo'ladi. Bismillahirrohmanirrohim. Alhamdulillahi vahde vassalatu vassalamu ala man la nabiyya ba'de amma ba'd. Assalomu alaykum va rahmatullohi va barakatuh. Er-xotinlik munosabatlari haqidagi suhbatimizni Allohning izni bilan, Allohning fazli marhamati bilan davom ettiramiz. O'tgan suhbatlarimizda ayol kishini xato qilib qo'ysa, to'g'ri chiroyli so'zlar bilan qaytarish, to'g'rilash, odob axloqqa chaqirish, ta'lim tarbiya berish haqida so'zlashgan edik. Payg'ambar alayhissalom xotinlariga qanday ta'lim tarbiya berganlari, noto'g'ri so'z so'zlab qo'ygan bo'lsa shuni to'g'rilaganlari, xotinga bo'lgan muhabbat, o'sha xotinni kamchiligini ham ko'rmaydigan darajada ko'zi ko'r qilib qo'ymaslik to'g'risida shu o'ringa kelib to'xtagan edik. Yana shu joydan davom ettiramiz. Payg'ambar alayhissalom xonadonlari ham inson bo'lganliklari uchun, insonlardan tashkil topganligi uchun xonadonda ham har xil holatlar bo'lib turardi. Bu hammasi bizlarga ibrat bu. Farishtalardan yuborilmaganligini ham hikmati shunda, o'zimizga o'xshagan inson bo'lishgan payg'ambar alayhissalom ham sahobalar ham o'zimizga o'xshagan inson bo'lishgan. Bizagaki sabab bizi, endi ular farishtada, ular bunaqa bo'lgan deyolmaymiz. Ular ham inson, ularni ham oilasida har xil holatlar bo'lgan. Bizaga bir o'rni ibrat bo'lish uchun mana shunaqa Alloh taolo o'zimizdan bo'lgan, ya'ni insondan bo'lgan kishini payg'ambar qilib yubordi. Payg'ambar alayhissalom mana ayollari ko'p bo'lgan, o'zi bilasizlar. Shu ayollardan birini uyida o'tirgan paytlarida boshqa bir ayollari u zotga bir idishda taom chiqaradilar. Rasululloh shu uylariga ayollarni navbati bo'lgan ayollarni uylarida o'tirganlarida o'sha kundoshi, ya'ni hali ayolning kundoshi taom chiqarganda hali xizmatchi taomni olib keladi, idishdagi taomni olib kelganda navbati bo'lgan ayollari rash qilib haligi urib hali idishni sindiradi. Shunda payg'ambar alayhissalom haligini ko'pchilikning ichida izza qilib haqoratlab yoki uniga qo'l ko'tarmadilar. Qattiq ham gapirmadilar, qo'l ko'tarishib tursa, balki o'sha bo'lingan idish parchalarini birlashtirib o'sha keyin to'kilgan taomni hali idishga solib onangiz rash qildi deb payqaldilar. Taom olib kelgan xizmatchini ketmay tursan shu yerda deb singan idish o'rniga boshqa butun idish berishini aytdilar. Shu navbati bo'lgan ayollari butun idishini berdi. Shu butun idishni kelgan hali kundoshiga chiqarib yubordilar. Singan idishni sindirgan ayollarni uyida qoldi. Hamma shunaqa holatlar ham bo'lib turgan payg'ambar alayhissalom uylarida. Buni Rasululloh shunda chiroyli yechim qildilar. Xuddi shunga o'xshash hadis yana boshqa rivoyatlarda ham kelgan sahih sanad bilan. Unda Ummu Saloma roziyallohu anha Rasululloh sallallohu alayhi vasallamga va sahobalarga bir idishda taom olib keladilar. Birdan bir kiyimga o'rab olgan, qo'lida bir bo'lak tosh ko'targan Oysha roziyallohu anha kelib, qo'lida tosh bilan shu taom solingan idishga urib, idish ikkiga bo'lib yuboradi. Payg'ambar alayhissalom ikkiga bo'lingan idish parchalarini birlashtirib turib, qani taomga marhamat qilinglar,
onangizni rash kelib qoldi deb ikki bor aytib qo'ydilar. Keyin bo'lingan idishni o'rniga Oshirozani anhodan butun idishni olib Ummu Saloma onamizga berib yubordilar. Bo'lingan idishni Oshirozani anhoda qoldirdilar. Abu Ya'la o'z musnadida Hasan sanad bilan keltirgan yana bir hadisda Oysha roziyallohu bunday dedilar. Rasululloh sallallohu alayhi vasallamga xurda pishirib keldim. Bizi uyiga savdo kelgan edi. Savdo roziyallohu bu ham payg'ambar alayhisalomning ayollaridan birlari. Oysha roziyallohuni kundoshlari. Bizi uyiga savdo kelgan edi. Rasululloh u bilan meni o'rtamizda o'tirgan edilar. Men savdoga qani ovqat oling dedim. U yeyish istamadi. Yemadi. Men yo ovqatdan yeysiz, yo bo'lmasa shu ovqatni yuzingizga surtaman dedim. Baribir yemadi. Shunda shu ovqatdan olib savdoni yuziga chapladim. Rasululloh sallallohu alayhi vasallam kuldilar. Ve kolları bile avukattan alıp, savdan kolları salıp, senem onu yüzüge sürt dediler. Şu halet bulup dururken peyitte, uyumuzu aldı da, hey Abdullah, ey Abdullah deyip Umar otup aldı. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem, Umar uyge kirp halet böyle, turup yüz kolizi yuvalıyla deyip, hatırları geçine kadar. Peygamber aleyhisselam, yani şu Resulullah diye zat, Umar'dan haybetlengeller için, min hem henüz geçi Umar'dan haybetleneme, dediler Ayşe Resulullah'a. Demi, ailede ben şuna kundaşla ortası da buladım, irhatın ortası da buladım, şuna ki kilişme uçuluyla, şuna ki nakş haletle okbası, ilacı barca şuna kengliği bile, bir tabassum, yoshirin bir so'z bilan, juda bo'lmaganda indamaslik bilan, nari ketishlik bilan shuni bartaraf qilish kerak. O'sha paytda bunisi ham gapirsa, buni ham gapirsa, hammasi o'zinikini o'tkazib turursa, unda Alloh asrasin bu kichik narsa bilan boshlangan bu kelishmovchilik katta nizoga, katta janjalga aylanib ketishi mumkin. Shunda azgina bo'lsa ham bir farosatli bo'lib, hikmat bilan bittasi gapdan qolsa yoki boshqa narsaga gapni burvorilsa yoki tashqariga chiqib ketilsa, jib bo'lmaganda sukut saqlansa, indalmasa shu bartaraf bo'ladi, chiroyli yechim bo'ladi. Demak, yuqorida aytib o'tdik, ayolga bo'lgan muhabbat yoki erga bo'lgan muhabbat shu er-xotinni bir-birini rozi qilish uchun mumkin emas ishni ham qilishga sabab bo'lmasligi kerak. Şu erim razı bo'lsa bo'ldi deb xotinli bu ruxsat bo'lmagan, gunoh bo'lgan ishlarni qilishadi. Xotinimni rozi qiling deb eram nomaqbul ishlarga qo'l urib qo'yadi, harom ishlarga qo'l urib qo'yadi. Bundan Allohdan juda ham qo'rqish kerak, taqvo qilish kerak. Bu erni rozi qilish, yo'q, xotinni rozi qilish, buni ham chegarasi bor. Bepoyon emas bu, xotinni rozi qilsam yo erimni rozi qilsam bo'ldi deb mumkin emas ishlarga ham qo'l urishlik to'g'ri kelmaydi. Xota erni rozi qilama, ko'ngilni olaman deb harom ishga qo'l urmasin. Kim odamlarni rozi qilaman deb Allohni norizo qiladigan bo'lsa, Alloh g'azabiga qoladi. Ammo odamlar norozi bo'lsa ham Alloh roziligini o'ylagan kishidan Alloh ham rozi bo'ladi, shu odamlarni ham rozi qilib qo'yadi. Alloh shunaqa zot. Ayol kishi eri uchun ziynatlanishi, yasan-tusan qilishi joizligini yuqorida bir qancha marotaba aytib o'tdik. Chunki Alloh taolo o'zi go'zal, go'zallikni yaxshi ko'radi. Oyatda ham o'zi marhamat qilgan, ey payg'ambar, mushriklarga ayting. Alloh taolo sizlar uchun ziynat qilib qo'ygan bu go'zal liboslarni, sizlarga rizq qilib bergan halol pok narsalardan tanovul qilishni kim sizlarga harom qildi? Ey payg'ambar, mushriklarga ayting, Alloh halol qilgan liboslar va yeguliklar dunyo hayotida mu'minlar uchun bo'lib,
Başkalar hem bunda ularga şerik bo'ladi. Qiyomat kuni esa faqat mu'minlarni o'ziga xos bo'ladi. Alloh taolo biladigan va anglaydigan qavmlar uchun oyatlarni ana shunday batafsil bayon qiladi. A'rof surasining 32-oyati. Lekin harom narsalar bilan ziynatlanishlik mumkin emas. Qoshini terishi, yasama yo'llar bilan o'ziga xol qo'yib olishi, har xil tatuirovkalar, soch ulatish, chiroyli qilaman deb tishlarning orasini ochtirish bilan hammasi joiz bo'lmagan harom ishlar. Shulardan qaysi birini qilsa ham la'natga qoladi ayol kishi. Shu erimga chiroyli ko'rinay, erimni rozi qilay deb shu ishlarni qilsa ham la'natga qoladi. Sahihayinda mana Alqama rahimahullohdan kelgan hadisda Abdulloh ibn Mas'ud roziyallohu anhu vashm qiluvchi va vashm qildiruvchi, qosh teruvchi va qosh terdiruvchi, chiroy uchun tish orasini ochuvchi, Allohning yaratganini o'zgartiruvchi ayollarni Alloh la'natladi deganlar. Vashm yasama xol qo'yishlikka vashm deyiladi. Ayollarni soxta chiroy ishtiyoqida shu badallarni turli joylariga iğne sanchib qon chiqarish, keyin shu jarohat o'rniga surma yoki shunga o'xshash narsani sepib yasama xol yoki har xil naqshlar paydo qilishini buni vashm deyiladi. Kim shu ish qilsa la'natga qoladi. Abdulloh ibn Mas'ud shunday deganlarda Ummu Yaqub bu nimasi deganida ulug' sahobiy Abdulloh ibn Mas'ud Rasululloh la'natlagan va Allohning kitobida ham bo'lgan bunday ayollarni nega men la'natlamaydi dedilar. Ummu Yaqub Allohga qasamki men Qur'onni boshidan oxirigacha o'qib chiqdim, lekin buni topmadim dedi. Abdulloh ibn Mas'ud roziyallohu anhu Qur'onni tadabbur bilan o'qiganingda ushbu oyatni topgan bo'larding. Payg'ambar sizlarga nimani bersa yoki nimani hukm joriy qilsa, nima hukmni joriy qilsa, uni olinglar. Sizlarni nimani olishdan yoki nimani qilishdan qaytarsa, undan tiyininglar. Hashr surasining 7-oyati. Shuningdek, sochiga soch ulash ham joiz emas. Rasululloh sallallohu alayhi vasallam soch ulagan va soch ulatgan ayollarni la'natlaganlar. Oysha roziyallohudan kelgan sahih rivoyatga ko'ra ansorlardan bo'lgan bir ayol qizini turmushga berdi. Ittifoqo qizini sochi to'kilib siyraklashib qoldi. Shunda u ayol Nabiy sallallohu alayhi vasallam huzurlariga kelib holatni tushuntirdi va qizimni eri qizingizga soch ulating deb shunaqa dedi. Payg'ambar alayhissalom yo'q, buni qilmagan, chunki soch ulatuvchi ayollar la'natlangandirlar deb aytdilar. Imom Buxoriy va Muslimda kelgan hadis. Mana shundan ko'p narsa olsa bo'ladi shu hadisdan. Mana eri aytgan bo'lsa, qaynanasiga eri aytgan, qizingizga soch ulating. Demak, erni rozi qilaman deb harom ishga qo'l urmaslik kelib chiqadi mana. Va erkak kishi ham ayolini noshariy ishlarga buyurmaslik kelib chiqadi. Taqvo qilish kerak, Allohdan qo'rqish kerak. Hamma yaxshiliklar, hamma rohat, farog'at shu dunyoda bo'lib ketishini istamaslik kerak. Oxiratga ham olib qo'yish kerak. Bizani hamma rohatimiz bu dunyoda o'tib ketganlar qatorida bo'lib qolmasligimiz kerak. Xushhol bo'lish kerak. Asosiy rohat qiladigan joyimiz oxiratda. Ahmad ibn Hanbalda rohat bo'ladimi? Qachon bir rohat bo'ladi deb so'raganlarda shu jannatga birinchi qadam qo'yganimizdan rohat deganlar yo'q. Asosiy ne'matlarimiz shu rohat, farog'at, butun yaxshiliklarimizni oxiratimizga olib qo'yish kerak. To'g'ri, bu dunyoda ham hozir ham yomon yashamayapti musulmonlarni qarasangiz, juda to'kin sochilikda
yaş hayat geçirmiyordu. Kafirlerge haliki bütün şu dünya, ulege fakat şu dünya verilgen kafirlerge oşap kalmasli kere. Oşilende maksa şunu kıl, oşilden kediden ketmesli kere. Yaşlılarını ahiretke yap koyuş kere. Bu dünyada hem Allah beredi ozu yaşlılarını. Ozu halal kılıngeni ozu yeterli yaşlılarını ozu. Yani hoşyar buluş lazım bugün işlerden. Hatın kişi hays halette bugün de şu er cinsi akıllı yıkılışı cüdeyem hoşyar buluş kere. Er nabada şu çarlasayım, ayol kişi münakabeyette razı bu meslekleri. Münakabeyette erge itaat kılınmıyordu. Hays halette ayol ki akıllı yıkılışta Allah-u Teala katkı kaytar ya. Allah-u Teala Bakara suresini 222. ayette de dedi ki, ey Peygamber, sizde hays hakkıda soraydılar. Ularga aytin ki, u yakımsız ve yakınlaşken kişiye zararlı narsadır. Hays paytida ayollaringizga qo'shilishdan saqlaninglar. Qon to'xtab, g'usl qilganlardan so'ng Alloh halol qilgan o'ringa qo'shilinglar. Alloh istig'for tavbani ko'paytiruvchi bandalarini hamda fahsh va jirkanch narsalardan o'zlarini uzoq tutadigan pokiza bandalarni yaxshi ko'radi degan Alloh taolo. Shuningdek, er xotinini orqasiga yaqinlik qilishni talab qilsa ham itoat etmaslik kerak. Chunki payg'ambar alayhisalom bunday ish qilgan kishini la'natlaganlar. Xotin eriga begona bo'lgan ayollarning sifatlarini biroq ehtiyojsiz etishi ham joiz emas. Xotinlar to'yga borganda, biron-bir yig'inga borganda falonchining xotini bunaqa ekan, pistonchining xotini bunaqa ekan deb gapirib o'tirishi bu juda ham noto'g'ri ish. Er shuni indamay eshitib o'tirishi yana ham yomon ish. Chunki bu ish bir yaxshi bo'lmagan holatlarga, hatto haromga ham olib borib qo'yishi mumkin. Abdulloh ibn Mas'ud roziyallohu anhu rivoyat qilingan hadisda Rasululloh sallallohu alayhi vasallam aytganlar: "Ayol boshqa ayolga kiyimsiz holda o'zini namoyon qilmasin." Shunday qilguvdi bo'lsa, uni ko'rgan ayol o'z eriga uni sifatlarini aytib bersa, o'sha er u ayolga xuddi qaragandek bo'ladi deyilgan. Imom Buxoriyda kelgan hadis bu. Ya'ni badanini silliqligi bo'ladimi, badanini ko'rinishi, qaddi-qomatini go'zalligini sifatlashi bilan erini qalbiga fitna urug'ini sochgan bo'ladi. Erni xayoli keyin o'sha ayolga ketib qolishiga, natijada shu ayolni taloq qilib o'sha ayolga uylanib qolishiga ham, shuni o'ylab qolishiga ham sabab bo'lishi mumkin. Bu boshi ochuv bo'lsa nari ayollar. Eri bo'lsa-chi endi. Xulosa qilib aytadigan bo'lsa, gunoh bo'lgan, ma'siyat bo'lgan ishlarda er xotinning ko'ngliga qarashi, xotin ham shu Allohga gunohkor bo'ladigan ishlarda eriga itoat etishi mumkin emas. Ana shunda o'rtada bo'lgan o'sha ikki er-xotinning o'rtasida bo'lgan muhabbat bardavom bo'ladi. Muhabbat Alloh azza va jalla ato etgan bu ne'mat bu. Alloh bersa bir-biriga muhabbatli bo'ladi. Endi bu ne'matni gunoh ma'siyatlar bilan ketkizib qo'ymaslik kerak. Gunoh ma'siyat ne'matni ketkizish, ne'matni zavoliga sabab bo'ladi. Alloh taolo aytadiki, ey odamlar, sizlarga biror musibat yetgan bo'lsa, faqat qilgan gunoh ma'siyatlaringiz sababli yetadi. Ta'nam Robbingiz ko'p gunohlaringizni af etadi va ular uchun sizlarni jazolamaydi deb Shura surasining 30-oyatida marhamat qilgan Alloh taolo. Itoat gunoh bo'lmagan va faqat yaxshi ishlardagina bo'ladi deganlar payg'ambar sollallohu alayhi va sallam, buni ham Imom Buxoriy rivoyatida kelgan. Alloh taolo bir-birimizga er-xotinlarni bir-biriga bo'lgan muhabbatini o'z bardavom qilsin. Gunoh ma'siyatlar bilan bu ne'matlarni zavolidan Allohdan panoh tilaymiz. Alloh oilalarimizni isloh qilsin, farzandlarimizni solih-solihi bo'lishiga
ota-onalarning ko'p sababi bor. Shu farzandlarimiz solih solihi bo'lib tarbiyalashni Alloh taolo o'zimizga ham yotirotlarimizga ham Alloh o'zi muvaffaq qilsin. İki dünya saadetine eriştirsen hammalarımızı yiyem. Subhanakallahumma ve bihamdik. Eşhedü en la ilahe illa ente estağfiruke ve etûbü ileyk. Ve sallallahu ve sellem ve bâreke ala nebiyyina Muhammedin ve ala âlihi ve ashabihi ecma'in. Vesselamu aleyküm ve rahmetullahi ve berekatuhu.